Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, esselamu aleykum ve rahmetullahi ta'ala ve barakat. Allah ta'ala'ya hamd-ı sanalar, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a durudu salavatlar, salamlar bulsun. Bugünkü sohbetimiz cenaze marosimi haqida. Inson tug'ilibdiki vafot qilishligi bor. Alloh taolo o'zini kalomida Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Kullu nafsin da'iqatul maut. Sadaqallohul azim. Ya'ni har bir jon o'lim sharbatini totuvchidir. O'lim haq. Hozirda cenaze marasimlarda ayrım xonadonlarda bo'lgan cenaze marasimlarda ayollarimiz yig'lagan ve shariatimizga zid bo'lgan amallar kuzatilmoqda. Payg'ambarimiz sallallohu aleyhi ve sellem o'zining hadislari bilan, o'zining xulqi atvorlari bilan bizlarga her bir amalda örnek ibret bo'lganlar. Bir xonadonda musibet bo'lsa, musibet yetkanda o xonadonda cenazani qanday o'tkazishlik, aza kunlarining soni haqida Payg'ambarimiz alayhisalom o'zining muborak hadislarida ta'kidlab aytib o'tganlar. Shariatimizda bir xonadonda musibat yetsa, shu xonadon egalariga qo'ni-qo'shnilar, mahallasidagi qavm qarindoshlari, mu'minlar hamdardlik bildirishligi musulmon musulmonning haqqi hisoblanadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning o'g'illari Ibrohim vafot qilganlarida oldlariga kirib o'g'lari o'g'li Ibrohimni o'pib yig'ladilar. Shunda Abdurrahmon ibn Avf, "Ya Rasululloh, yig'i sizdan sodir bo'lmoqdami?" deganda, "Ey ibn Avf, men ko'z yoshim bu rahmat ko'z yoshidir. Men yig'lamang" deb yig'idan qaytarganim sababi ovoz chiqarib aytimchilik aytib, qichqirib yig'lashdan qaytardim deganlar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning yana bir muborak hadislarida yig'lashlik, ovoz chiqarib, aytimchilik aytib yig'lashlik mayitning ozorlanishiga sabab bo'lar ekan. Ko'pincha ayollarimiz ovoz chiqarib yig'lab, mayitga yopishib, osilib yig'laydigan holatlarini guvoh bo'lamiz. Shunday hollarda sabrli bo'lishlik, xonadon egalariga hamdardlik bildirishlik bu mu'min mu'minning haqqi ekan. Yana ovoz chiqarib yig'lashlik ana shu marhumning azorlanishiga sabab bo'lar ekan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam yana muborak hadislarida kimiki aytimchilik aytib yig'lasa ana shu mayit ozorlanadi deganlar ham shu aytimchilik aytib yig'lashlik islomda harom deganlar. Yana janoza marosimda musibat yetgan xonadonda bir qancha bidat xurofatlar bo'lib, mayitning ustiga tovar tashlashlik, non qo'yishlik, uning atrofini aylanib xayrlashishlik dek bir bidat xurofatlarimiz ham kuzatilmoqda. Bu amallar islom dinida qoralangan zid amallardan hisoblanadi. Mayit chiqib ketgandan keyin 3 kungacha
taom yeyishlik ulamolarimiz makruh degan. Agar qaysiki xonadonda yosh bola vafot qiladigan bo'lsa, shu xonadonda 3 kungacha taom yeyishlik harom degan ulamolarimiz. Aza 3 kun shariatimizda aza kunlari 3 kun deb belgilangan. Azadni 3 kundan ortiq davom qildirish islomda joiz, nojoiz hisoblanadi. Ibn Umar radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilingan hadisda Rasulullah sallallohu alayhi va sallam Allohga va oxirat kuniga iymon keltirgan ayol biror bir marhum uchun 3 kundan ortiq aza tutmasin. Agar o'zining eri bo'lsa 4 oyi 10 kun idda tutadi dedilar. Bizlarda azaga doir bir qancha bid'atlar bor. Ularni misol qilib aytadigan bo'lsak, televizorni uzoq vaqtgacha ochmay o'tirishlik, maxsus aza ko'ylaklarini kiyib, aza ro'mollarini o'rab o'tirishlik hamda shariatimizga zid bo'lgan peshanbelik 7-40 yuzliki yil degan ihson sadaqa turlari bor. Aslında İslam dinida shariatimizda biror kunni ta'kidlab sanoq sanab ihson berishlik İslam dinimizda yo'q. 3 kundan ortiq azoni davom qildirishlik shariatimizda yo'q. Yana ba'zi mahallalarimizda mayit chiqib ketgandan keyin oynasi oldiga suv qo'yishlik, sham yoqib qo'yishlik, yo chiroqni yoqib qo'yishlik holatlari ham kuzatilmoqda. Bu amallar İslam diniga zid bo'lib, bid'at amallar hisoblanadi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bid'at zalolatdir, zalolat esa do'zaxdir degan. Shuning uchun shariatimizga zid bo'lgan amallarni qilishlik bu savob o'rniga gunoh bo'lib qolishligi mumkin. Yana payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qaysi bir xonadonga musibat yetsa, qo'shnilarga xitob qilib bu xonadonga taom chiqaring, holidan xabar oling deb buyurganlar. Bir xonadonga musibat yetsa, qo'shnilari shu xonadonga taom chiqarishligi, holidan xabar olishligi, hamdard bo'lishligi bu payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning ko'rsatmalaridan hisoblanadi. Va yana ayollarimiz uzoq vaqtgacha kir yuvmasdan yig'lovchi ayollarni olib kelib olib yig'lashlik, yig'latishlik holatlari ham kuzatilmoqda. Bunga o'xshagan bid'at xurofotlardan tiyilsak, bu ulug' Ramazon sharif oyida Alloh taoloning rahmatidan umidvor bo'lib, Ramazon sharif oyining savobidan umidvor bo'lib, amallarimizni xolis xulusi niyatda shariatimizga muvofiq ravishda qiladigan bo'lsak, inshaalloh ajr savoblarga ega hisoblanamiz. Allohim yurtimizni tinch, osoyishta qilsin. Ramazon sharif oyining savob barakatini barchamizga nasib ro'zaylagan bo'lsin. Kasalliklar, ofatlar ko'tarilib, yurtimiz farovon bo'lmog'ini Allohim barchamizga nasib ro'zaylagan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh.